Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun, xudo xohlasa, deyarli yangi Cobaltimiz sotilishga tayyor. Bir tomchi краска si yo'q. 2024 yil Cobalt. To'rtta yangi мягкий balonlar, круговой тонировка larga ruxsatnomalari va to'rtinchi поколение propanlari bor. Mashinani holati butunlay ideal. Hech qanday ishi yo'q. Nomerlari ham juda chiroyli. Mashinani вид i juda zo'r turibdi. Mashinani narxi 11 800. Mashina egasi kelishtirib beraman dedi. Raqamlari 50lik 509 07 39. Bemalol telefon qilaverasizlar. Sizlardan iltimos, kanalimizga layk, подписка tashlab qo'yingizlar, biz ishimizga rivoji bo'lar edi. Mashinani пробег i 60 ming yurgan, halol o'ziniki, avtomat коробка, salonlari свежий holda turibdi. Bitta kapotini ham ochib, bagaj holatlari свежий, umuman краска, unaqa narsalari yo'q. Mashina katta bagajli.